Bu bilimga tashna inson 1946-yil Navoiy viloyatining Xatirchi tumanida tug'ilgan. Aqlini taniy boshlagach, tabiat, atrof-muhit uni qiziqtira boshlaydi. Bu izlanishlar uni 1962-yil Samarqand Davlat Universitetining biologiya-kimyo fakultetiga o'qishga olib keladi va 1967-yil o'qishni a'lo baholar bilan tugatib, Moskvaga Fanlar Akademiyasining umumiy genetika institutiga 2 yillik ilmiy stajirovkaga jo'nab ketadi. Va u yerda akademik Nikolay Dubinin rahbarligida ko'pgina izlanishlar olib borib, fan nomzodligi dissertatsiyasini ham yoqlaydi. Toshkentga qaytgach, yosh olim O'zbekiston Fanlar Akademiyasi biolog ilmiy ishlab chiqarish birlashmasida faoliyat yuritadi. Rahbariyat samarali mehnatini yuqori baholab, bu izlanuvchan yosh mutaxassisni London Qirollik jamiyati o'rtasidagi ilmiy hamkorlik dasturiga ko'ra Angliyaga malaka oshirishga yuboradi. Keyinchalik bu shijoatli mutaxassis O'zbekiston Respublikasi Tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasida rahbarlik qiladi. Uning tashabbusi bilan O'zbekiston tabiati muhofazasining yangi qonuni va birinchi ekologik xarita ham tuziladi. Shuningdek, bu fidokor olim Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasida barqaror taraqqiyot masalalari bo'yicha maslahatchi lavozimida faoliyat olib borib, Qadimiy Xorazm oltin halqasi, Orol atrofida yashil belbog' kabi xalqaro loyihalarni muvofiqlashtirish va amaliyotga tatbiq etishga rahbarlik qilgan. Shu paytgacha jonkuyar professorning 100 dan ortiq genetika fani va ekologik xavfsizlik, ta'limni rivojlantirish, barqaror taraqqiyot ta'limoti masalalariga bag'ishlangan ilmiy-amaliy publitsistik maqolalari nafaqat yurtimizda, balki xorijda ham chop etilgan. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni biologiya fanlari doktori, professor, Birlashgan Millatlar Tashkiloti huzuridagi Ekologik Xavfsizlik Xalqaro Fanlar Akademiyasi akademigi Abduqodir Ergashev. Abduqodir aka, sizni intervyuga taklif qilganimizda siz avvaliga biroz ikkilanib, men suhbatga loyiqmikanman deb aytdingiz. Bu faoliyatingizga nisbatan kamtarlikmi yoki buning boshqa bir sabablari bor? Meni gaplarim kimga qiziq ekan deb o'yladim men shu. Yoki jurnalistlarga shubha bilan qaraysizmi? Shubha bilan qarasam kelmasdim. Juda buzg'unchi jurnalistlar ham ko'p. Men bilaman buni hamma narsani. Mamda ixtisoslashganlar bor. Men sizlarga nisbatan hurmatim baland. Siz biologiya fanlari doktori, professor, Birlashgan Millatlar Tashkiloti huzuridagi Ekologik xavfsizlik xalqaro fanlar akademiyasi akademigi. Bu albatta sizning ko'p yillik samarali mehnat faoliyatingiz natijasidir. Lekin siz o'zingizni bir so'z bilan qanday ta'riflagan bo'lar edingiz? Qanday insonsiz? Bu juda murakkab. Men o'zimni qandayligimni boshqalarning ko'zidan bilaman. Chunki odam o'ziga baho berish juda qiyin narsa. Odamga boshqalar berish kerak bahoni. Men o'ylayman shunday deb. Bu ilmga intilish vaqti har kimga ham berilmaydi bu dunyoda. Haqiqiy ilm olish, bilim olish, bilim olish vaqti bor. Bu har kimni boshiga qo'nadigan baxt qushi emas. Haqiqiy olim bo'ldim deb aytish uchun mana eshiting o'zini hech qachon aytmagan men katta olimman. Lekin butun dunyo undan katta olimni hozir tasavvur keltira olmaydi, to'g'rimi? Men o'ylaymanki, u unvonlar emas asosiy ko'rsatkich. Inson o'zini qanchalik qo'ygan maqsadiga erisha olganini his qilsagina, u shundan ichki bir tuyg'uni oladiki, bekorga yashamadim, bekorga shuncha qiyinchiliklarni yengib o'tmadim deb menga Xudo ustozlardan ato qildi, vaqt ato qildi. Juda katta dunyoviy yaligi dunyo qarashlari keng katta mart olim ustozlarim bilan mana misol uchun akademik Dubinin Nikolay Petrovich bu 20-chi asrdagi eng katta genetik olimi deb tan olingan. Shu kishini qo'lida men 10 yillab shogird bo'lib aspiranturani ham doktoranturani ham shu kishini qo'lida o'tganman. Haligacha mana dunyodan o'tib ketgan bo'lsa ham har kuni xuddi ertalab turib rasmlarga bir qarab qo'yaman-da, shuni oldida o'zimni olimlik burchimni men to'g'ri olib boryapmanmi, buzmayapmanmi deb savol beraman o'zimga. Ustozni ko'zi menga qarab turganday bo'lib turadi. Bu har bir olim deb olimlik ko'p, diplomlik ko'p, lekin
Mana bu hissiyotlar bilan yashar paxta, men o'ylayman juda kam uchraydi. Yillarda biotexnologiya va hujayra injeneriyasi bo'yicha Nottingham, Cambridge, Oxford universitetlarida tahsil olib, malakangizni oshirgansiz. Nazarimda Yevropada tahsil olganligingiz sizning keyingi ish faoliyatingizda yaxshi platsdarm, ya'ni mustahkam poydevor vazifasini o'tagan deb o'ylayman. Shu davr mobaynida qanday bebaho bilim va tajribalarga ega bo'ldingiz? Toshkentdan borgan birinchi taassurotim u yerda tashkil qilingan hamma narsadagi aniqlik, bajarilish burchi, aytilgan so'z, otilgan o'q degan tushuncha darrov ko'zga tashlandi. Bu narsa menga ta'sir qilgan. Albatta, meni u yerda juda chuqur, eng ilg'or texnologiyalar hujayrani ko'rib bo'lmaydi o'zi oddiy ko'z bilan. Lekin hujayrani bugungi tilda gapirsak, operatsiya qilish ishlari bilan shug'ullanganman. Hujayra injeneriyligi. Bu hali ko'plarga xayoliga ham kelmaydi. Bu narsa bilan uni xromosomasini ajratib olish bilan bu yerda shug'ullanganmiz. Kun bo'yi mana bunday qilib yurishga to'g'ri kelgan. Kam gapirib, ko'p ishlab, tajriba orttirib. Aytgancha, siz u yerga ingliz tilini o'rganib borganmisiz yoki bevosita tilni o'sha yerda o'rganishga to'g'ri kelgan? London qirollik jamiyatini taklif qilingan olim sifatida borganda ular tilni bilmasangiz uyat bo'ladi-ku. Albatta bu muammo emas edi. Til bilmagan dil bilmaydi, dil bilmagan el bilmaydi. U borib gadoyga o'xshab yurish nima kerak? Borsangiz shu ishlar bilan teppa-teng tortishib gaplashadigan bo'lsangiz boring, bo'lmasa o'tirib uyda ishingizni qiling deydi-da ular ham. Dunyoni yaxshiroq tushunish uchun, bugungi dunyoni to'g'ri adekvat qabul qilish uchun albatta bitta til bilan emas, bir nechta tillarni bilishimiz kerak bo'lyapti. Ingliz tilidagi yoqtirgan iborangiz bormi? Ko'p iboralar albatta. Lekin borganda birinchi uchrashuvlarda menga o'sha yerda men institut rahbari qabul qilgan, meni kuratorim sifatida, ilmiy kurator shunday iborani aytgan, men tarjima qilib ko'rsam, agar shu do'stligimiz davom etsin, yaxshi bo'lib, munosabatlarimiz yaxshi qolsin desangiz, inglizlarda shunday maqol bor. If you wish to have a good friend, never borrow, never lend, deydi. Deb aytganda, men bu yerda bahor bo'lib, bir-birlaringizga qarz olib, qarz bermanglar degan gap ekan bu. Demak, bu o'zini alohida boshqalar bilan bir bog'lanib yashashni xohlamaslik ularga tez ko'zga tashlandi-da. Birinchi borgan kunlarim esimda qolgan bu. 40 yil bo'lyapti bunga. 90-yillarda to'plagan bilim va tajribalaringizni ishga solib, siz boshchiligingizdagi bir guruh mutaxassislar O'zbekistonning ekologik xaritasini tuzadilar. Demak, undan oldin ekologik xaritaga ehtiyoj bo'lmagan ekan-da deb. Bilishni xohlamaganga hech narsaning ehtiyoji yo'q. Bizning mamlakatimiz ekologik vaziyati juda murakkab bo'lgan mamlakatimiz. Men ekologiya bo'yicha Moskvada fan doktorligini yopiq temada yoqlaganman. Aynan ekologik masalalarni, mexanizmlarini va o'sha narsalarni zararini kamaytirishlarini o'rganganman. Kelganimdan mana Davlat tabiatni muhofaza qilish qo'mitasi tashkil qilindi-da, unga mani taklif qilishdi. Birinchi shu qo'mitani tashkil qilib, shunga bosh-qosh bo'lgan rahbar menga aytdilarki, siz sohani mutaxassisi. Eng muhim narsani qila olsak, nima qilsak? Oldin bir ekologik xaritani ishlab chiqaylik. Ekologik xarita tuzaylik O'zbekistonda. Eng avvalo birinchi O'zbekiston tabiatni muhofaza qilish qonuni kerak edi. Qonunsiz ishlab olarkanmi? Huquqshunos emasman, lekin majbur bo'ldim. Huquqshunoslarni to'plab, ular bilan hamkorlikda qonun ishlab chiqdim. Hozirgacha shu qonun ishlab kelyapti.
bo'sh xarita tuzilgandan so'ng qanday ekologik masalalar diqqat markaziga tushdi? Avvalambor suv muammolari, suvdan foydalanish, suvni ishlatish, suvni asrab avaylash masalalari birdan ko'zga tashlandi O'zbekistonda. Chunki biz 90% suvni qo'shnilardan olamiz. Suv bo'lmasa bizda na qishloq xo'jaligi, na iqtisodiyot rivojlanadi, na hayot bo'ladi. Demak, ana shu masalani nihoyatda chuqur biladigan odamlar kerak bo'ldi va o'shanday kadrlarni izlab topa boshladik. Keyinchalik Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonasida barqaror taraqqiyot masalalari bo'yicha maslahatchi lavozimida faoliyat yuritdingiz. Aytingchi, o'sha davr mobaynida amalga oshirilgan qanday loyihalar hanuzgacha o'z samarasini bermoqda? O'zbekiston birinchi bo'lib ekologik xavfsizlik bo'yicha yo'nalgan bir nechta konvensiyalarga a'zo bo'lgan o'sha yillar. Cho'llanish konvensiyasi, o'rmonlarni asrash konvensiyasi, xalqaro suv masalalarida xalqaro konvensiyalar bor. Shularga a'zo bo'lish O'zbekiston O'rta Osiyoda eng birinchi bo'lib mana shu barqaror taraqqiyot yo'nalishidagi konvensiyalarni qabul qildi va ratifikatsiya qildi va o'sha konvensiyalar bo'yicha haligacha ishlayapmiz-ku. Hamkorlikda ko'p yaxshi ijobiy ishlar bo'ldi. Orol qo'mitasi hozir ham bor. 95-yilda biz orolni asrash bo'yicha, orol atrofidagi mamlakatlarni barqaror rivojlanishini ta'minlash bo'yicha BMTni katta konferensiyasini o'shirda o'tkazganmiz. Birinchi Nukus deklaratsiyasi 95-yilda 5 ta Markaziy Osiyo prezidentlari qo'l qo'ygan. Har bittasini bayroqchasi turibdi, men asrab avaylab yuribman. Orol bizda endi ham dardimiz, ham bir umidimiz, najotimiz shu Orol dengizi. Ha, qutqarib qololmadi-ku, lekin bundan beri o'sha atrofdagi odamlarni hayotini, umuman o'simlik hayvonot dunyosini biroz bo'lsa ham yaxshilashga intilish vijizga emas. Chunki ekologik o'zgarishlar bir kunda, bir soatda birdan bilinmasligi mumkin. Lekin bir necha 10 yilliklar o'tgandan keyin birdan yomon holga kelib qoladi. Mana Orol. Men yosh bola edim, student edim. 3-chi kursda diplom ish qilgani poyezda Moskvaga, keyin Sankt-Peterburgga ketayotganimda shu Orol dengizini tevaragidan poyezda o'tganimizda shunday katta baliqlarni hali tutlab, arzonga chiqarib vokzalda poyezga sotardi-da biz Moskvaga. Men o'zim ham 1-2 tasini olib ketganman o'shanda. Mana bugun yo'q o'sha Orol. 120-150 km ketdi chegarasidan. Xalqaro tashkilotlarning faoliyatlarini kuzatganimda shu narsaga e'tibor berganmanki, ular har bir masalaga noodatiy, ya'ni kreativ yondashib, uni hal qilishga harakat qiladilar. Kerak bo'lsa, bunga ko'ngilli yoshlarni ham jalb etadilar. Sizning amaliyotingizda ham shunday kreativ loyihalar bo'lganmi? Agar shunday noodatiy, kreativ g'oyalar tug'ilmasa, insoniyat bir qadam oldinga siljimasdi. Taraqqiyot o'shalarga asoslanib bo'ladi. Fanda kutilmagan joydan yechim topish topilib qolishi mumkin-da. Masalan, men o'zim qo'limdan kelgan shu shur yerlarda ham o'simliklarni tuzda ham o'sadigan qilish, har qanday daraxtlar, o'simliklarni shu shur yerlarda o'stirib, gilam bilan, yashil gilam bilan qoplash ideyasini biz taklif qilganmiz. Bu g'oya oldin bir hayvon fantaziyada deb o'ylaganlar. Lekin bugun isbotlandi. Ko'pgina daraxtlarni ekib, o'shalarni ko'rsatib isbotladik shuni. O'sha sho'rlagan yerda ham daraxtlarni o'stirib, yashil gilam qilib, o'sha tuzlarini uchib yurib bizni zaharlashini to'xtatish yo'lini ko'rsatdik. Buni xalqaro ekspertizalardan o'tib bo'lgan bu.
Bu yangilik sifatı da dünya fani de her 5 yılda erişilediğin yutuklar sabahı da keltirilgen. Dünya fani de yangilik de bu tane olingen. Nimadan quvonasiz? Akıllı adam bilen sohbetlerden, juda quvonaman. Kamchiligingiz bor mu? Ben biraz yine şaşılıp yaşayman. Umur kısa, vakt kısa. Ötüp gitip kaladı, bana şu işte kılanmayman. Koyulgen maksatka erişim şaşılıp yaşayman. Ama şu kubunca ben özümge nakılayım. Kimlerge havas kılasız? Adamlarge yakşı münasabat bilen yaşaydıkken adamlarge havas kılıp yaşayman. Armaningiz bor mu? İşte ben şu dekabr ayıdayım. İpek yetiştiriş mümkünlüğünü ben ispatlayayım. Patent alacağım ben. Oşa patentim hali ameliyat ki ketken yok. Ve oşa maniyerimde bir dağ bu kalıdı. Bu patent cüde kızdırıldı. Hayattaki şiarengiz? Yakşı insan bir yaşa, başkalarının yakşı yaşayışıga imkan verip yaşayışıgın şiarengi kubrağıma mailliğim var. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni biologiya fanlari doktori professor Abduqodir Ergashev. Siz 30dan ortiq mamlakatlarda bo'lgansiz. O'zga yurtlarda bo'lganingizda tabiiyki siz o'sha yurtning ekologik sharoiti, ushbu sohadagi yutuq va kamchiliklarini kuzatasiz, tahlil qilasiz. Bilasizmi, men ham bir paytlar Germaniyada bo'lganimda biz to'xtagan yotoqxonada dushdan suv bir bosganda 10-15 soniya kelar edi. Va shu sababli dushning tugmachasini bir 10-15 marotaba bosishga to'g'ri kelgan. Va bu suvni tejash yo'lida qilingan choralardan biri deb o'ylaganman. Sizni esa xorijda qanday kuzatuvlaringiz lol qoldirgan? Siz yaxshi savol berdingiz-da, suv bilan bog'liq menga bu juda muhim. Tejamkor bo'lmagan el 1-2 bo'lishi juda qiyin. Bo'lsa ham uzoqqa bormaydi. Har bir resurs tabiiy resurs. O su buladı mı, yer buladı mı, başka narsalar azıqa uqadı mı? Tecap tergap yaşaşka ötüşü kerek hazır ki zamanda. Çetellerde enerji tecamkarlığı mesela. Ben barıp yatken kundum soğuğudu Angliyada da. Keçesi barıp çüştüm, kutu alıştı, akin cöyleştirişti. Saat 11:30-12'lerde soğuk başlandı. Akkaraymen batarya muzdayı soğuk. Çıkıp haliki navbatçı Koravul'dan soradım. Sizlerde bu piçkan işlemeydi mi bataryaların su işlemeydi mi? Yok mu desem? Yok işleydi işleydi dedi. Soğuk ki bana gelsem. Tenge taşıyın dedi. Hemen sen diye kaldım. Tengem yok bana ki sen de o şekilde. Ya o ayıttı bana bir de meydala var. Yaz, o yaz koyun dedi. Haliki yarım funtlik tengeler var. Altı kralik. Şunda. Şundan 3-4'te meydala vardım. Saldım. Batarya işledi. Kaçı giyetti? Bir saatten ki yine uçup aldım. Yani turup yani. Maydım bunlar ekonom kalamandı. Uyku ne yapıyordur? Asa vayran kıldı ki bunlar. Kulam kılgın ben de. Lekin energiyanı bir samar faydalanış. Yukatış hazır ki asırda en ayakkı uğradığın narsa. Ve biz bunu şu narsalarını halkımızda ongiga, qalbiga chuqur yetkazib borilganimiz yo'q. Shularni yetkazib borish uchun ekologik harakatlar bizda tashkil qilinib, shakllangan edi-da. Bilishimcha sayohatlaringiz faqat ish yuzasidan bo'lgan. Aytingchi, sizni maftun etgan mamlakat bormi? Bundan bir 40 yil oldin men Domla akademik Yolg'on Qalmash Turaqulov, mashhur olimimiz o'zbeklarning faxri, bizning sohamizdagi eng yetuk olimlarimizdan dunyoga mashhur bo'lgan birga sayohatga bordik, yani Misrga. Va shu Misrga borganda meni dunyo qarashimda juda katta o'zgarish bo'ldi. Men ko'rib yurgan muhit va uyr mutlaqo boshqa edi. Va Misrdagi katta mana shunday ehromlarni, shu qadar katta mana bu piramidalarni ko'rganda men o'zimni qandaydir kichkinagina bir chumoli degina bo'lib his qilib qoldimda bir daqiqa shunday bo'ldida keyin o'yladim qanday insonlarni qo'li bilan bu narsalar barpo etildi ekan va ular qaysi e'tiqod bilan birlashib shularni tiklaldi ekan 3,5-4,000 yildan beri turgan bu binolarni hozir ham ko'rsangiz aqlingizga sig'dira olmaysiz. Demak, Misr sizni hayratga solmagan, ajablantirgan, to'g'rimi? O'ylantirgan.
piramidani qurishga bittasini 100 mingta qul ishlargan. Uch mahal ular ovqat yeyish kerak, toshlarni yo'nadigan, toshlarni siljitadigan yaxshi kaloriyali ovqatlar yeyish kerak. Demak, 100 mingta odamlarni ovqatlantirib, ularga bir joyda boshpana berib, 10 yil mobaynida bitta piramidani qurish mumkin ekanda endi. O'sha vaqtda maqsad nima shu piramidani qurishdan? Degan savol tug'iladi. Bütün bir katta xalqni, jamiyatni shuncha qudratini, aql idrokini, ulardagi energiyani safarbar qilib, tosh yo'nib piramida quryapti. Gap shundaki, piramidaga faraon dafn etiladi, olamdan o'tsa. Boshqalar qoch, yalang'och, shu kasalliklardan o'lib ketadi, qul bo'lib shuncha ishlayapti. Bitta faraonni kelgusi hayoti uchun shu piramidalarga shuncha kishilar ishlab, mehnat qilib, bu atrof muhitni, resurslarni bitta kishini nimasi uchun sarflab to'g'ri qilinganmikan degan savol tug'ilgan menda. Bitta qiziq narsa bo'lgan. Domla To'raqulov bilan ikkovimiz oldimi keyin birga tushyapmiz, boshqalar ham bor, turistlar. Iznapoydan tushyapsiz, tog'ni kesib, xuddi sarg'moyni pichoq bilan kesgandek kesib, toshni tushitgan. Bu o'zi texnologik tasavvur qilish qiyin, o'sha 3,5 ming yil oldi. Devorda xira bu, lekin rasmlar, rangli rasmlar qolganda hozirgacha. Bular o'zgarganmi, bularga ustidan ishlanganmi desam, yo'q. O'sha qanday ochilgan bo'lsa, shunday turibdi. Deyişti. Ben katıp tuhtap kaldım. Damla dedim. Karan dedim. Bu kız bitti lan pişki karanlığı üstüne koyalım şey yapıyoruz. Yıkılıp gitmemiz mi? Korktu da lan şu damla. Yürü ya yoksa iyi karan dedim. Ben divarga karap katıp kaldım. Damla dedim. Çarşıga bargan mısınız dedim. Kuşum bana. Akıldan azdım bu. Çarşı mı söylediler dedim. Çarşı pazarga bargan mısınız desem. Hani mi yaptı? Hani mi yaptı? Maydan. O şirdeki uzumuzda ketmanlarına eşleşme de korkuyor musunuz dedim. Nima lan öyle bir rastan yürüsün işe yazdı diye karayın paskı düşüyoruz. Hali ki tabutların içi gibi var kuran dedim. Damla karayın dedim. 3,5 bin yıl aldı işlenen rasimler. Bana bu hurmanı teyge Arıkçada su akırıp kili yaptı. Lekin çöp etken ketmanı taşkinle alın ya dedim. Bu taşkinle ketmanı bu sekere ya dedim. Değil mi? Karadı. İyi. Bunu yakınlaşacağım olsa gerek. Aydım, karayın dedim. Koşa, 3,5 milyon aldığından mı gitme, şunu turşu bulgana geldim. Lekin, bunlar Taşkent'den koçurma ogan mı, ya Taşkent bir yerden ogan mı, bilmiyorum ben de ki dedim. Hıttı şu çarşı pazardaki ketman, yerge işlev veriş, yerden hasıl alış ve halkı bakış, uça turşu turup da hazır geçeyim. Siz ba'zan aql bovar qilmaydigan g'oyalarni, loyihalarni qo'llab-quvvatlaysiz. Shunday tajribalardan biri koinotda paxtaning yetishtirilishi bo'lgan. Xo'sh, natijalar sizni xursand qildimi? Bu birinchidan yangi fikr edi. Yangi zamonda, shunday texnik yutuqlar zamonida kosmosga uchish bizning yurtdoshimiz, vatandoshimiz, 2 marta qahramon fazogirimiz Vladimir Jonibekov 5-chi marta uchishida unga ruxsat berilgan. Siz o'zingiz bilan qanday bir narsani o'sha yerda tajriba qilib olgingiz keladi deb so'rashgan. U bilan ukrainalik yana bir kosmonavt bo'lmishgan, unga nimani bir yetishtirgingiz keladi u yerda desa. Eh, shu Ukrainani bir chiroyli olmas boshqani bo'lsa o'sha yerda deganda endi o'zicha. Bu Jonibekov aytgan men shu O'zbekistonning paxtasini sog'inaman o'sha yerda bir ko'kartirib ko'rgim keladi. Ularda bir kichkina teplitsachasi bor u yerda ham. Katta kompleksda. Menga telegramma bordiki, sizda bormi shu yoqqa tajribaga yuboradigan material. Shu bilan boshlandi ishlar. Keyin ko'plari bilan ishladim. Bug'doy ham yetishtirib ko'rdik. Paxta ham.
Lekin hali bitta non qilib yeyolganimiz yo'q-ku. Va bo'lishi mumkin emas. Lekin men falsafiy yondashganda yerni eplab, yerni obod qilib, yaxshi baxtli yashashga o'rgana olmagan inson kosmosda nimaga erishardi deb o'ylayman. Yana shuni bilamanki, ushbu insonga hurmatingiz shu qadar baland bo'lganki, hattoki o'g'lingizning ismlarini ham Janibek deb qo'ydingiz. Qiziq, natijada o'g'lingiz qanday kasb egasi bo'ldilar? U ekonomist. Agar har bir insonning farzandi otalaridek yo onalaridek bo'lganda, butun dunyo Beruniy yo xalqaro zimmiy bo'lib ketardi bugungi kunda. Hech qachon unday bo'lmaydi. Bu genetika qonuniyati bor. Olijanoblik qalbidagi insonni. Uni avliyoligi va olimligi nasldan naslga berilmaydi. Bu qonuniyatni kim ochgan bilasizmi? Giovanni Boccaccio. Yevropa uyg'onish Renessans davrini birinchi turtki bergan odam o'sha shunda yozgan. Agar avliyolarni farzandlari ham avliyo bo'la olgan deydi. Bu dunyoda hech kim gunohkor bandalar qolmasdi, hamma avliyo bo'lardi. Biz harakat qilamiz, quloqdan cho'zib o'zimizdan keyin qiz bo'lsa ham, o'g'il bo'lsa ham o'rnimizga o'rindosh qilamiz deb. Bu bor kamchiliklar insoniyatda bor, tushunamiz ham buni. Lekin genetika qonuniyatlari bunday deb o'rgatmaydi. Har bir avlod, har bir shaxs, inson aqli uyg'ongandan keyin qalbiga qanday his-tuyg'ular bilan o'ziga maqsad qo'yib va o'sha maqsad sari to'g'ri intilib mehnatdan qochmasa, ana shu odam o'shanga erishadi. Geniy kishilar aytdi. Giovanni Boccaccio insoniyat tarixidagi Yevropani uyg'otgan shaxs. Avliyolik, olimlik va olijanoblik bu uchta xususiyat insonga ota meros yo ona meros bo'lmaydi. Siz nafaqa yoshda bo'lishingizga qaramay hanuzgacha faolsiz, tajribalar o'tkazyapsiz. Mana kuni kecha yangi kitobingizning taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Agar sir bo'lmasa, hozirgi kunda yana qanday ishlar bilan bandsiz? Ko'proq ma'naviyatga qiziqyapman. Hozirgi zamonda, davrimizda odamlarda qandaydir gumanizm tushunchasi sayozlashib ketganga o'xshayapti. Nima degani bu gumanizm? Hozirgi kundagi oldi sotdi va chopa-chop yugur-yugur narsalarmikan? Yo bu bitta bir ulug' ilohiy bir tuyg'umikan, tushunchamikan deb chuqur o'rgana boshladim. Shuni tushunib yetganimdan keyin bilim olish, bilimga erishish hech kelmasdan aytaman. Bilim olish baxtini his qildim. Bo'lmasa men qilgan ishlarim ro'yxati bor, yuzlab ishlarim bor, juda muhim ishlar bo'lgan, ular bilan faxrlanaman. Lekin bilim olishni oxirigacha insonga nima berishligini mana shu keyingi vaqtlarda shuni o'rganib boshlagandan keyin his qildimda va buni hali o'zim ham ochib aytib bera olmasam kerak, qanchalik muhim ekanligini. Aksariyat insonlar uchun professorlar o'ziga bir dunyodek tuyuladi. Lekin aslida har bir inson o'ziga bir dunyo. Shunday ekan o'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali tomoshabinlar sizning ilmiy hayotingizga nazar solib, o'zlari uchun kerakli fikr-mulohazalar olgan bo'lsalar ajab emas. Abduqodir aka, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.